Madaniyat va ma'rifat telekanalida Fonoteka loyihasining taqdimotiga kirishamiz. Assalomu alaykum. Xonanda, bastakor va ijrochi. Albatta, mana shu qo'shiqlar yaratilayotganda 3 kishining ishi juda muhim bo'ladi. Yana qo'shiq yaratilayotganda 1 kishining mehnati juda kerak bo'ladi. Bu ham bo'lsa ovoz rejissyori. Ya'ni studiyada qo'shiq yozilganda u qanchalik sifatli yoki sifatsiz yozilishi albatta bu ovoz rejissyoriga bog'liq. Va Fonoteka loyihasining bugungi mehmoni O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, ovoz rejissyori Zokirjon Otaboyev. Zokir aka, bolam, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xushvaqt bo'ling. Zokir aka, odatda Fonoteka loyihasi orqali biz biron bir qo'shiq tarixiga to'xtalib o'tamiz. O'sha qo'shiqni yaratilish jarayoni va qanchalik qo'shiq qiyinchiliklarga to'g'ri kelganligi haqida gaplashamiz. Bugun aksincha gaplashamiz. Mana shu yaratilayotgan qo'shiqlarni studiyada yozilish jarayoni. Misol uchun aytaylik, o'sha O'zbekiston radiosini oltin fondiga nazar solsak, juda ko'p qo'shiqlar aynan respublika radiosini mana shu studiyalarda yozilgan bir paytlar va hozir ham yozilib kelyapti. Umuman mana shu qo'shiqlarni yozilishida ovoz rejissyorining o'rni qanchalik muhim? Bu ovoz rejissyori albatta ovoz yozish jarayonida eng muhim shaxsga aylanadi. Ya'ni ijrochi, bastakor, muallifdan tashqari ularni hamma ishini bitta qilib chiroyli qilib ko'rsatib beradigan bu ovoz rejissyori, ayniqsa fonogrammada. Chunki agar tasvir bo'ladigan bo'lsa, biz kameraga qaraymiz, yuzini ko'ramiz, ijrochilarni ko'ramiz, lekin fonogrammada bu ko'rsatib beradigan ovoz faqat. Uni bu ishni faqat ovoz rejissyori bajara oladi. Albatta, bunga o'zi yarasha talablari bor. Ovoz rejissyori birinchidan o'sha bastalanayotgan ijro etilayotgan qo'shiqni tarixi, muallifi, matni, ijrochisi bilan juda yaxshi tanish bo'lishi kerak. Yaxshi tanish bo'lmasa ham shu jarayon haqida katta tasavvurga ega bo'lishi kerak. Ular birgalikda ishlashi shartmi yoki shart emasmi uchlikni? Albatta, birga ishlashsa zo'r bo'ladi, lekin aksar holatlarda faqat ijrochi bilan ishlashi to'g'ri keladi. Mualliflar deyarli kelishmaydi. Ijrochi bilan ishlagandan keyin ovoz rejissyori shaxsan men harakat qilaman shu qo'shiqni ichiga kirishga. Bastakor nima xohlagan, shoir nima xohlagan, matnda nima haqida ketgan va shuni o'zim ijrochisini ichiga kirish harakat qilaman va o'sha ovoz ijro etayotgan ijrochiga o'zimni fikrlarimni aytishga harakat qilaman va aksar holatlarda bu yaxshi bo'lib chiqadi, qo'shiqni yaxshi ishlashiga yaxshi chiqishiga harakat qiladi. Zokir aka, qarang, mana odatda xonanda biron bir qo'shiqni yozishdan oldin, studiyaga kelishdan oldin o'zicha reja qiladi. Ya'ni u yerda avj bo'ladi, avj bo'lmaydi yoki bo'lsa bir tekstda ijro qilaman, qo'shiq mayin bo'ladi degan holatda keladi studiyaga. Lekin siz qo'shiqni eshitgandan so'ng uni o'zgartira olasizmi? Xonandaga tushuntirsa tushunadimi shu narsani? O'zgartiramiz desangiz. Endi ko'p xonandalar men ishlagan xonandalar ko'pi tushungan. Biz albatta buni osmondan olib gapirmaymiz. O'sha ustozlarimizdan o'g'it olgan Anvar Tojiyev, Nabihjon Abijon Hasanov bulardan o'g'it olib studiyada ularni ishlashini ko'rib shulardan o'rganganmiz va o'zimizni idrokimiz yetgancha, aqlimiz yetgancha harakat qilamiz to'g'rilashga. Bu yerda qattiqroq eting, bu yerda mayinroq eting, bu yerda yig'lab eting, bu yerda ovozni xirib chiqazing degan joylarimiz bo'ladi. Chunki badiiyligini chiqazib berishimiz kerakda. Chunki tasvir yo'q bizda. Biz o'sha ovoz bilan chiqazib berganimiz, endi o'sha tasvir odam eshituvchi o'zini tasavvuriga sig'dira olish kerak, shundaysan, ko'ra olish kerak. Shunaqa qilib yozib berishimiz kerak biz. O'sha ko'p xonandalarda, misol uchun Hurriyat Istoriyevani ota degan qo'shig'ini yozganimizda ham yig'latganmiz. Yig'lang, shu yerda yig'lab aytishingiz kerak deb, hattoki o'sha otasi rahmatli bo'lib, o'sha janozasini eslatganmiz. Masjidga qanaqa bo'lgan deganimiz, o'shanda yig'lab keyin o'sha ota ashulasini aytgan, shuni yozib olganmiz. Ya'ni qaysidir ma'noda xonandalarga aktyorlik mahorati ham kerak bo'ladi. Albatta, o'shaning uchun ovoz rejissyorini o'rni boshqacha. Chunki bastakor ijrochi bilan ishlaganda tushuntirib bera olmagan joylari ko'p bo'lgan. Misol uchun rahmatli Qahramon Komilov, Anor Nazarov ustozlarimiz bular ishlayotganda shu studiyaga olib kelishardiki, mana hozir ovoz rejissyori o'zi tushuntirib bera oladi shunga deb,
o'zlari tushuntirib bera olmagan narsani biz harakat qilardik tushuntirib berishga i shu ijroni yaxshi chiqishiga shu hissa qo'shardik va oxir oqibatda asar bir chiroyli asar bo'lib qolardi eshitilayotgan bo'ldi. Zokir aka, hamma yozilayotgan asarlar ham yaxshi deb bo'lmaydi, to'g'rimi? Qaysidir ma'noda yaxshi asar kelsa, insonning kayfiyati boshqacha bo'ladi. Sayoz asar kelsa, kayfiyati yana boshqacha bo'ladi. Sizni kayfiyatingiz yozish jarayonida asarga bog'liqmi? Albatta bog'liq bo'ladi. Albatta bog'liq bo'ladi. Endi bizni ovoz rejissyorlari shunaqangiki, yaxshini ham yaxshi qilib ko'rsatishimiz kerak, yomonni ham yaxshi qilib ko'rsatishimiz kerak. Chunki oxir oqibatda baribir ovoz rejissyori aybdor bo'lib qoladi. Chunki ovoz rejissyori qaramagan, ovoz rejissyori ishlamagan degan gap baribir bastakorga ham kelmaydi, ijrochiga ham kelmaydi, shoirga ham kelmaydi. Bu gap faqat ovoz rejissyoriga keladi, chunki studiyada qayerga qaradi bu deydi. Yozayotganda qarash kerak, buni ko'rish kerak edi, buni eshitish kerak edi, to'g'rilash kerak edi kerak bo'lsa degan gaplar bo'ladi va bu albatta ovoz rejissyoriga keladi. Shuning uchun biz harakat qilamiz, yaxshisidan ham yaxshi narsa, yomondan ham yaxshi narsani topib, o'shanga urg'u berib ishlashimizga to'g'ri keladi. Ko'p bo'ladi. Asarlar ijrochiga to'g'ri kelmaydi. Ovoziga ham to'g'ri kelmaydi. Ovoziga tushmaydi, to'g'ri kelmaydi, lekin shuni aytish kerak. Shunaqa bo'lib qolgan paytlar bo'lgan. Bir xillarda bastakor yo'q, men bu yetishni xolamayman, men bunga yozmagan edim, boshqasiga yozgan edim, endi keldi, mashinga bergin deyishdi, shunga ijro qilish kerak bo'lib qoldi degan keladi holatlar. Bular bir-biri bilan ishlamaydi. Endi o'rtada o'tirib, men vositachilik qilib, bular bilan bir-biriga ishlatib, keyin oxirida esa, "Ye, chiroyli chiqibdi-ya qo'shiq. Yo, yaxshi qo'shiq ekan bu, yaxshi qo'shiq ekan" deb qolishadi. Endi albatta ovoz rejissyorining ishi beqiyos. Chunki xarakterlarning to'qnashuvi, ularni haligi o'sha shaxsiyatlarning to'qnashuvi, ijrochi o'ziga yarasha shaxs bu, bastakor o'ziga yarasha shaxs va bular endi bir-birini o'sha ijod jarayonida bir-birini g'ajib tashlash kerak emas-da, qayta kelishib kelishmovchilar ham bo'ladimi yozilish jarayonida? Ko'p bo'lgan, ko'p bo'lgan bastakorlar albatta, ayniqsa bir xil xonandalar bo'ladi, haligi ko'chada o'zini meni bor. Ular endi o'sha to'y yakka men. Ha, to'ylarga borib turib men degan joyi bor. Ko'p bo'lgan unaqa ovoz rejissyori gap gapirsa olmaslikka harakat qiladi. Olmasligi yo'q, siz ovoz yozib bering bo'ldi deydi. Shu jarayonda qani o'zi shunaqa jarayonda endi shunaqa paytlarda. Ba'zi paytlarda men chiqib ketgan joyim bo'lgan. Ha, yozmaysiz, davom ettirmaysiz. Yo'q, chunki nimada befoydada yaxshi chiqmaydi. Chunki yaxshi chiqmasa erta bir kun buni javobi sizga ham menga keladi albatta. Menga keladi albatta. Endi uni to'g'rilamoqchi bo'lsangiz, u o'zini bilganini qiladi. Misol uchun o'zining tabiiy defekti bo'ladi, buni to'g'rilagin deymiz. Bir xil ijrochilarda misol uchun o'sha orkestr ansambllar yozganimizda bu orkestrga to'g'ri kelmagan asarlar bo'lib qoladi. Qo'shiqlar. Asarlar, qo'shiqlar bo'lib qoladi shu bu orkestr ijro eta olmaydi. Shuni aytaman, shuni qilaman deydi. Ha, lekin shuni qilaman. Biz mana 2 yildan bir, 5 yildan bir chalib yuribmiz, buni etib yuribmiz. Hech kim ishlar izlayotgani yo'q deydi. Konsert jarayoni boshqa narsa. To'g'ri. Lekin ovoz yozish jarayoni bu boshqa narsa. Fonogrammani qoldirish boshqa narsa. Albatta, fonogramma bu tarixga qoladigan. Unda ham o'sha albomga chiqarishadi. Hozir nima ko'p internet tarmoqlarida tarqatish ko'p. Olishadi bitta asarni yozib olgandan keyin klip qilishadi-da o'zligicha YouTube ga qo'yib yuborishadi. YouTube da eshitgandan keyin ovoz rejissyorini yozib qo'yadi otib familiyamizni. Endi butun dunyo ko'radi uni. Ko'rgandan keyin albatta bizga to'g'ri kelmaydi. Shunaqa paytda yo'q, o'zgartirganmiz. Bo'lgan orkestrlar ijrosidagi asarni olib tashlaganmiz, yozmaganmiz, zapis qilmaganmiz. Qilmaganmiz. Va qo'shiqlarda ham, qo'shiqchilarda ham bo'ladi. Ko'pincha xasta ovoz bilan keladi-da, yuzma-yuzaki haligi endi nima deydi, boshqalarni ustidan gapirishmasu, hozirgi studiyalarga borsangiz, ashulani haligi aytadiku, askiyachimiz, mashhur askiyachimiz, harflarni aytib bersanglar, biz qo'shiq qilib beramiz. Rasm tashlab ketsang, rasm tashlab ketsang, klip qo'yamiz. Xuddi shunaqa narsalarni hozir texnik rivojlanib ketgan qilishyaptida. Endi biz bu narsani o'zimizga sig'dira olmaymiz. Chunki sizlarda eski maktab. Biz eski maktab, biz tabiiylik bizda, misol uchun jihozlarimiz hammasi shu tabiiy yozib olishga mo'ljallangan va shu sifatni qilib beradi. Bu narsa
Hozir yoshlarda sabr yo'q bu narsa qilish. Tezda bo'lish xohlaydi. Ular tezroq bo'lish kerak. Ijrochilar ham tezroq bo'lishini xohlaydi. Talabgorlar o'sha nima deydi? Buyurtma. Buyurtma berganchilar ham ular ham tez bo'lishini xohlaydi. Va qaysidir ma'noda sozlar ham sun'iy bo'lishini xohlaydi. To'g'rimi? Ha, shu hozir biz misol uchun har doim o'sha misol uchun o'zimiz o'sha aranjirovka qilib kelgan narsaga ham jonli narsa qo'shamiz, albatta. Doirani o'zini o'rnatib, doirani qo'shamiz, ha, balki gitara qo'shamiz, balki solg'uchidan kelib chaldiramiz o'zimiz. Tabii. Ha, sal jonliroq bo'lish uchun endi hozir bilmayman shu. Shoshmasha. Nima ketdi? Hozirgi zamon zayli shunaqa bo'lib ketdimi? Endi odamlarimizga shu narsa yoqyapti shekilli, ko'tarilyapti bular ham, ha, qabul qilyapti. Agar nima deydi? Tovarni xaridori yo'q bo'lsa, u sotilmaydi u. To'g'ri. O'sha bu yerda sotilyaptiki, demak, xaridori bor-da. Xalqimiz shuni qabul qilyapti, shuni yaxshi ko'ryapti. Ba'zi joylarda o'sha yaxshi ilmli odamlar ham yo'q, hozir zamon shunaqa, shunaqa bo'lishi kerak ekan, hozir mana shuni to'g'ri tan olinglar deb bizaga nima ham qo'shyapti, endi aytamiz, ha, mayli. Shunaqa ekan deb biz sal orqada qolibmiz deymiz. Zokir aka, siz studiyada yozgan qo'shiqlarni ro'yxatini birma-bir ko'rganimda qaysidir ma'noda juda ko'p hitlarga qo'l urgan ekansiz. Hitlarni yaratgan ekansiz, ya'ni studiyada yozilgan ekan. Misol uchun aytaylik, o'sha Dilnora Qodirjonovani Oshiqlarga o'lim yo'q, Maysara Imomovani Men sizni sevmagayman, Rano Sharif 18 yosh, Umar Mahkamboyevning Oy nurlari simsim, qani-qani, ya'ni hit bo'lgan qo'shiqlar va Zohida Umarovani Yurt qadri, Oybek Sultonov Zilola, Muhriddin Xoliqovning Ey go'zal Parizod qiz bola, Muhabbat G'ofurovaning qo'shiqlari. Bular bugungi kunda Respublika radiosining oltin fondidan o'rin olgan. Mana shu paytda ishlaganingizda hozir ko'nglingizdan nimalar o'tadi? Aynan mana shu ijodkorlar bilan ishlaganlaringizda. Endi hozir ham ayrimi yo'q, bizni tark etgan, lekin qo'shiq yashamoqda. Endi hozir hamma aytadiki, u davrlar boshqacha edi deydiku, xuddi shu narsani aytsak bo'ladi. Hozir zamon tezlashib ketganda, misol uchun hozir aytgan ashulalar yozganimizga 20 yil, 25 yil, 30 yil, 30 yil bo'ldi-da. Endi 30 yil tarixiy bunda olib qaraganimizda hech qancha vaqt emas bu. Kichkina vaqtda, misol uchun biz yoshligimizda bizga palanchi yil mamlaqa bo'lgan edi deb 50 yil, 60 yil naridagi narsalarni aytishardi-da. Hozir biz tarix uchun 20 yillik oldingi narsani tarix deb ko'ryapmiz. O'zi aslida olganda bu unaqa bo'lishi kerak. Endi hozir zamon tezlashib ketgan shuda. Albatta ularni eslaganimizdan keyin bu ijodkorlarni, ularni qilgan ishlari albatta esimizga tushadi. Shu rahmatli Muhriddin Xoliqov ham kelganlarida menda o'sha paytda sintezator bo'lardi. Oddiy. Yamaha SY99 yo'q, o'sha respublikada. Eng qimmat, ha, respublikada. Yo, bitta yo, ikkita edi-da u narsa. Muhrakamda bo'lgan. Ha, yo'q, Muhrakamda yo'q edi u. Ularda Kork Emadin degan sintezator bor, Roland degan sintezator bor. Menda shu Yamaha SU99 degan sintezator bo'lardi. Shuni bitta tovushi uchun mani chaqirib, shu studiyaga kelib ishlaganmiz. O'sha qizg'aldog'imdagi o'sha tablani tovushi mani shu sintezatorimdan chiqqan shu. U paytda boshqa sintezatorlar yo'q ekanda shu tovush. Tez 10 hali chiqmagan, boshqalarida yo'q bo'lgan bu tovush. Shu manikidan olib shu foydalanganmiz. Keyin o'shanda ishlaganmiz, ijodiy jarayon juda qiziq bo'lgan, juda u unaqa yozuvlar boshqa studiyalar bo'lmas edi, chunki imkon yo'q edi. Bettolardi, ya'ni 16 kanalli lentamizga yozardik uni sinxron tushirish kerak edi. U paytda sinxron bir-biriga moslashtiruvchi moslama yo'q. Uni qo'lda tushirardik. Xullas o'sha jarayonlar juda esimizga keladi. Undan tashqari mana Rano Sharipovani oladigan bo'lsak, Rano opa hozir Rano opa xudoga shukr hayotli. Umrlari uzoq bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Bularni Hamma qo'shiqlari, ko'p qo'shiqlarda men qatnashganman. Ba'zilarida sozanda bo'lib qatnashganman. Ba'zilarida ovoz rejissyori bo'lib qatnashganman. Ba'zilarida ham ovoz rejissyor, ham sozanda, ham aranjirovka bo'lib, aranjirovka chiqib bo'lib qatnashganman. Musiqiy sayqalchi. Albatta, ha. Hozir hozirga qaraganda bundoq qarasak, bunaqa hofizlar hozir chiqish qiyin-da. Qiyin. Chunki ularni talabchanligi bor edi-da. Ular o'zi ham
icra etərdi. Yaxşı nərsəni xoqlardı o. Yaxşı nərsəni xoqlardı və uziyyəm şu nərsəni qılardı. Doğru. Uziyyəm icraçıdan bitədi heç qaçan ola özüdən razı bu pitməyə. Hazır qoşuqçılı var, deyib getədi, böldü. Özərin, qoyuları imi nərsədi, getər oradı. Ləkin ola, axırı geçir, heç qaçan bitdi, upeytdi, özü nüsxa alışdı, nüsxa qoşırıb, qoyuş digən nərsələ boğməyə. Həməsi canlı icra bəkəndi. Həməsi canlı icra bəkəndən ki, hər bitdi misrasını özü ki, xas icra etişərdi. Bitti Mısır'ın iki kıymeti kaytarılsa bir kıl yetişmesiydi hiç kaçan. Sazanlarım çalgende bitti Mısır'ın iki kıl bir kıl olsa iki kıl bir kıl çalışmasıydı. Hiç bu mesela dinamik cihattan sal özgürtülü koyuşardı. Ha, birincisi okşamasıydı. O şeylerin hazı yardım geçişlerdi bu lablan işlerin. Kim bu lanı çankaklıgi şu yazışke kanı. Maniyam koşuklarım şu tarihte kosaydı, altın fonki utsaydı. Radiyolarda jaranglasaydi, televizyonda chiqsaydi degan bular chanqoqligi bor edi. Juda ko'p qilganmiz, mana Umarjon Mahkamboyev bilan ko'p hamkorlik qilganmiz. O'sha ikkita albomini hammasini o'zim aranjlab aranjirovka qilib berganman, ya'ni sayqallab berganman va yozuvida o'zim qatnashganman. Bevosita. Bevosita qatnashganman. Shunaqa bir Umar Mahkamboyev shunaqa bir voqea bo'lgan, mana shu studiyada yozganmiz. Qo'shiqchi kirib, studiyaga kirib, qo'shiq aytayotganda fonogrammani qo'ysak, u paytda lentada yozilardi. Lentada yozib, fonogrammani aytsa, qo'shiqchi yarim ton past aytadi. Vash studiyada shunaqa aytayotdi. Hech kimda bo'lmagan bu holat, lekin Umar Mahkamboyev shunaqa bo'lgan. Naushnik quloqiga o'sha quloqchinni taqib bersak, fonogramma eshitayotdi. Bu yerda chiqqanda o'zi turganda to'g'ri aytyapti, lekin quloqiga quloqchinni taqishimiz bilan yarim ton pas etadi. O'zgaryapti. O'zgaradi. Falsh deydi bizning tilimizda. Yarim ton pas etyapti. 15-chi studiyada yozganmiz, 14-chi studiyada yozib ko'rdik, 13-chi hamma studiyada yozib ko'rsak, baribir shunaqa bo'ladi. Sabab bilmaganmiz sababini. Hech ham bilmaganmiz. Umuman nima bo'yapti? Bu keyin uji oxirgi yozilishdi. Umar Mahkamboyev aytgan, agar hozir yozsam yozdim, bo'lmasam men qo'shiqchilik qilmas ekanman. Qo'shiqchilik qilmayman, boshqachilik etmayman, men qo'limdan kelmas ekan, yig'ishtiraman degan. Deyib keyin betda bo'lmagan. O'xshamagandan keyin ko'chaga chiqqanmiz, bo'ldi, men shuni etmayman degandan keyin, men aytdim, o'rtoqjon, siqilmay turing, ko'chada ham hali shaxsiy studiyalar bor, kommersiya studiyalari bor, o'sha yerga ham bor, bir ko'raylik, mayli. Nomiga ko'raylik. Bu hech chiqmasa bo'ldi, o'xshamasa bo'ldi, yig'ishtiramiz. Deganimizki, keyin TTZ degan joyda kinoteatr orqasida shaxsiy studiya bo'lardi. Konstantin Filantov ovoz rejissor ishlardi. U ham lenta endi. Lenta o'sha yerga borib qarang, mo'jiza desak ham bo'ladi, bilmayman nima bo'lgan, nima bo'lgan, lekin fonogrammani qo'yib, quloqiga berib, u yetkisi kelmasdan aytyapti endi. Ya hozir bu yerda ham qovun tushadi, shuncha joyda qovun tushdiki, bu yerda ham shunaqa bo'ladi deb yetkisi kelmasdan aytyapti-da. Yetsam ne ko'z bilan ko'rik to'g'ri chiqyapti-da. To'g'ri yozildi. Va shu bilan shu bahona bilan o'sha albom yozilgan. Hozir aynan O'zbekiston Milliy televiziya kompaniyasi arxivida saqlanayotgan biz sanab o'tgan qo'shiqlarni ketma-ketligini bersiz, sonra suhbatimizni siz bilan davom ettiramiz. Güzel melekim, arzuyumdek appak dilekim, alemde özün kiregim, yüksündeki yuvam yürekim. Perizadım güzel melekim, arzuyumdek appak dilekim, alemde özün kiregim. Güzel melekim, appak dilekim, özün kiregim, perizat, perizat. Güzel melekim, appak dilekim, özün kiregim, perizat, perizat. Güzel melekim, appak dilekim, özün
yurtqa jur'at qilar qulim yo'q iram kabi bo'stonning gulzoriga yo'lim yo'q dod qullaringdan tutmoqqa jur'at qilar qulim yo'q sensiz qizim yo'q qilman sensiz kunim kunim yo'q o'lay desam o'lmadim o'lay desam o'lmadim oshiqlarga o'lim yo'q oshiqlarga o'lim yo'q nigohlaring sirli boqar zilola qarashlaring o'tlar yoqar zilola senga maftun hatto ko'kdan hilola zilola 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 Fanatika loyihasi davom etadi va bizning mehmonimiz ovoz rejissyori O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Zokir Otaboyev. Zokir aka shunday narsa bor va shunday gap bor. Bilmayman bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri. Ovoz yozish studiyasida ishlayotgan ovoz rejissyorlariga ko'p narsa bog'liq. Ya'ni ovozi bo'lmagan xonandani ham chiroyli qilib ovozini chiqarib bera oladi. Bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri? Endi haligi qo'pol qilib aytganda kompyuter orqali qanchalik xonandalar orasida gap bor, eshakda ham ovoz bor deydi. Xuddi shunday gap bor, to'g'ri. Lekin ishlab endi albatta bu ijrochini saviyasiga ham bog'liq, ijrochini nimasiga ham bog'liq, qanchalik u mahoratiga. Mahoratiga ham bog'liq. Lekin ovoz rejissyori agar tajribali bo'lsa, har qanday ijrochini ham ijro ettira oladi. Men nimamda juda ham ko'p bo'lgan. Ovozi bo'lmagan insonning ovozi bo'lmaganda ham imkoni bormi? Ettirganmiz. Ettirganmiz. O'zi ularga tavsiya qilinadi, siz boshqa qo'shiq aytmang deyiladi. Biz bilamizki, bevosita davlat tadbirlarida ham sizning ishtirokingiz bor. Ya'ni o'sha davlat tadbirlariga fonogramma yozish, maxsus qo'shiqlarni tayyorlash. Ana endi mas'uliyat qanchalik qaysi birida ko'proq? Shaxsan xonanda o'zi uchun qo'shiq yozgandami yoki davlat tadbirlariga yozilayotgan qo'shiqlardami? Endi ovoz rejissyori bu yerda o'sha mas'uliyatni ikkalovida ham bir xil his qilish kerak albatta. Hammasi chunki bundan chiqayotgan mahsulot. U ertaga albatta o'sha davlat tadbiri ketayotgan qo'shiqning yonida ham ketadi bu qo'shiq yoki bu qo'shiqning yonida davlat tadbirida tayyorlangan qo'shiq ham ketadi. Albatta davlat tadbiriga tayyorlanayotgan qo'shiq o'sha nima jihatidan javobgarlik hissi jihatidan juda katta bo'ladi. Bizga yozgan ko'pgina asarlar o'sha o'zini ta'sirchanligini saqlab qolgan va buni ko'p joylarda o'sha sozandalar, xonandalarimiz ham ijro etib yurishadi. Masalan, Ozodbek Nazarbekov bilan yozgan narsamiz, Gulsanam Mamazoitova bilan, Zulayho Boyxonova final uchun yozilgan qo'shiqlar. Final va o'sha prolog va final boshlanishi uchun bu qo'shiqlarni ko'pchiligi ijro etishadi. Hali ham o'sha to'ylarga borsa ham so'rashadi, bu qo'shiqni ijro etadi yoki o'zlari ham konsert dasturlarida albatta shu qo'shiqni kiritishadi, chunki bu ularni o'sha bir pog'ona yuqoriga ko'tarib qo'ygan qo'shiqlarda bular hisoblanadi. Ovoz rejissyorining vazifasi qaysidir ma'noda dirijorlikni ham eplay oladi-da, to'g'rimi? Boshqaradi. Bizga mana institutda dars beraman, men o'sha dotsent lavozimidaman. Biz shuni o'qitamiz. Boshqarish. Ya'ni ovoz rejissyori bastakor, dirijor, ijrochi bilan birga ishlash kerak. Kerak bo'lsa o'zini tavsiyalarini berish kerak, o'rinli bo'lsa o'zini tavsiyalarini berish kerak dirijorga ham, bastakorga ham. Buni qinasi ko'p bo'lgan. Oxirgi savolni bermoqchiman sizga. Ovoz rejissyori baribir qaysidir ma'noda ko'proq quloq bilan ishladi, to'g'rimi? Quloq qanchalik qabul qilyapti, ovoz kuchaytirgichlar qanchalik baland yoki past. Endi bugungi kunda deyarli juda ko'pchilik xonandalar o'zining yakkaxon konsert dasturlarini Xalqaro do'stlik saroyida taqdim etishadi. Va ikkinchi tarafi
to'ylarda ham xonandalarimiz ishtirok etishadi. Siz ishtirok etgansiz bir necha bor konsert dasturlarida, jumladan o'zim guvohi bo'lganman. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning konserti bevosita borsiz. Ovoz kuchaytirgichlari, ovoz jarayonlari konsert va to'ylarda qanchalik farq qilish kerak? Ha, juda o'rinli, chiroyli savol bo'ldi. Hozir endi umumiy insonni qabul tovush qabul qilishi o'sha 60-70 desibel atrofida, mana qattiq gapirsak, bu 60-70 desibel bo'ladi-da. O'sha qattiq gapiramiz, biz bir-birimizni eshitamiz, bir-birimizni tushunamiz va idrokimiz bu narsani, aqlimiz to'g'ri qabul qiladi buni. Endi hozir konsert jarayonlari yoki to'y jarayonlarida o'z ko'z oldingizga keltiring, 60-70 bu baland gapirganimiz bo'lsa 90, 95, 100 desibelgacha ovoz chiqadi. Konsert o'sha xalqlar do'stligi saroyida ham, to'ylarda ayniqsa. Nimaga to'ylarimiz vaqti qisqarib ketdi? Chunki inson aqli, fizikasi, insonni fiziologiyasi bu narsani qabul qila olmaydi. Ovoz balandligini. Ovoz balandligini 90 desibelda, 95 desibelda inson o'tira olmaydi ko'p. Yarim soat, 1 soat uzoq o'tirgan uni ham chidab o'tirishi mumkin. Va o'sha o'ziga qulay joyda hamma chiqib ketadi. To'g'ri. O'shaning uchun to'ylarimizni vaqtli qisqarib ketdi. Bu nimadan kelib chiqdi bu? Vaqtida haligi aytamizki, bemaza qo'shiqlar bilan bizni xalqimizni oziqlantirib qo'ydik. Kedirayapmiz. Ha, o'sha 90-chi, 95-chi yillardagi eslang bir estrada janridagi qo'shiqlar, qanaqa qo'shiqlar edi, qanaqa qo'shiqchilar edi, kimlar edi, nima edi? Bularni faqat desibel bilan oldik. Ya'ni baland qilib qo'ydik bularni tovushini va insonlarga singdirdik buni. Eshitsan ham eshitasan, eshitmasan ham eshitasan. U paytda endi iqtisodimizga nima deydi, haligi zo'r bo'lmagani uchun insonlarga qiziq bo'lmagan, bu insonlarga pul topish qiziq bo'lgan. To'g'ri. Bugun tirichilik qilib ertaga, ha, qanaqa nima bersa eshitavergan inson. Hech qachon radioni o'chirib qo'ymagan. Nimadir quloqda g'ing'illab tursa, quloq g'ing'illashga shu narsalarni beraverganmiz. Misolchun, hofizimizni qurbon bo'laman degan qo'shig'i bir kunda 20 martalab, 25 martalab to'ylarda ijro, radio efirlarida ketardi, to'ylarda ijro etilardi. Bu endi istasangiz, istamaysiz quloq quyiladi-da bu inson. Har kuni bir xil oshni iste'mol qilgan. Albatta. O'sha paytdagi 20, 25, 30 yoshdagi yosh navqiron yigit qizlar shu jarayonda katta bo'ldi. To'g'ri. Endi ular hozir 60ga kirdi. 60 kirdi. Endi bular yangicha narsani ta'sir qila olmaydi, qabul qila olmaydi bular. Qo'shilaman. Ha, o'shaning uchun hozir to'yxonada qattiq tovush qo'ymasangiz, bular turib o'ynamaydi ham, qabul ham qilmaydi bu narsani. Lekin qattiq tovush qo'ygansan keyin yarim soat, bir soat o'tirib ketib qoladi. Chunki sog'liq ko'tarmaydi. 30 yoshlik fiziologiya emasdi. O'shaning uchun men o'zim aytardimki, bu narsa juda nima deydi, yaxshi jarayon emas. Yaxshi jarayon emas, chunki ko'p insonlar shu baland tovushdan hozir shikoyat qiladi. Ko'p to'ylarda baland tovush deydi, konsertlarda baland tovush deydi, hamma tovush baland, pasaytir deyishadi. Biz endi hozir shu kichkina o'zimizni avlodimiz, yosh o'sib kelayotgan avlodni sekin eshitishga o'rgatishimiz kerak. O'shanda biz bolalarimizga, navaralarimizga baqirmaymiz, sekin gapirsak eshitadigan bo'ladi. Hozir sekin gapirsangiz eshitmaydi. Baland gapirish. Navaralar, o'sha navaralarimiz mana gapiramiz, sekin gapirsak eshitmaydi bular. Qattiq gapirishimizga, o'sha desibel 70-80 ga olib chiqishimizga o'shanda eshitadi bular. Bo'lmasa ham eshitmaydi. To'g'ri. O'shaning uchun bularni hozir sekin-sekin, hozir boshlasak bizani bolalarimizni bolalariga sal shu singishni boshlaydida, keyin ular navarasiga endi kelganda keyin sal joyiga kelish mumkin. O'shanda yaxshi qo'shuvni eshitishni boshlashadi. O'shanda so'zlarni farqlashni boshlashadi, eshitishni. Chunki oldin biz bilardik, kichkinagina muncha kichkina kolonkachalar bilan 1 gektar viloyatlarga borgan, to'ylarga borganda kichkina 4-5 ta kichkina kolonka qo'yib qo'yardik, shu bilan odam mazza qiladi. 1000 ta odam, 2000 ta, 5000 ta odam eshitib o'tirardi. Nima aytayotgan ekanini eshitib rohat qolardi. So'zlariga e'tibor berardi. Albatta, har bitta so'ziga kerak bo'lsa kelib, ashulachiga, xonandaga kelib xatosini ko'rsatib berishardi.
sen bana bu sözü notori ettin. Bana bu joyda ohangi bunaqaydı, sen notori ettin deyip gelip etvergen joylarından kurgan bize. Doğru. Zokir aka, samimiy suhbatingizga katta rahmat. Sizga ijodingizga faqat omadlar tilayman, niyatlaringiz bo'lsa ijobat bo'lsin. O'ylaymanki, hali siz yozmoqchi bo'lgan qo'shiqlar yana oldinda. Respublika radiosining Oltin fondidan hali siz yozgan qo'shiqlar yana o'rin olishda davom etadi. Inshaalloh. Men xohlardimki, faqat yaxshi qo'shiqlar qolsin. Rahmat kattakon. Eslatib o'taman, Fanatika loyihasining bugungi mehmoni ovoz rejissyori, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Zokir Otaboyev bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.